Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz siz bilan prezident ta'lim muassasalariga matematikadan sinov topshiriqlarini ko'rib chiqamiz. Uchburchak qandaydir katta songa teng. Indira uchburchakdagi sonni 777 ga bo'lib, shu amalni bajarganda to'liqsiz bo'linma 888 ni tashkil etibdi. Qoldig'i esa 66 ga teng ekan. Qaysi son uchburchakka mos? Berilgan variantlarni ko'rib chiqamiz. Qarasak, sonlar katta. Keling, biror bir kichkina misolda shu misolni ishlash yo'llarini qidirib ko'ramiz. Aytaylik, 11 ni 5 ga bo'lsak, nechta hosil bo'ladi? Albatta, 2 va qoldiqda 1. Endi 11 ni hosil qilish uchun nima qilish kerak? 5 ga 2 ni ko'paytirib, 1 ni qo'shishimiz kerak. Xuddi shu holatda uchburchak o'rnida turgan sonni topish uchun 777 ga 888 ni ko'paytirib 66 ni qo'shish kerak. Qaraylikchi, qaysi variantda shunday javob bor ekan? Albatta, D variantda 888 ko'paytiruv 777 qo'shuv 66 berilgan. Javob D variant.